Do'stlar bilasizlar, 5 oy oldin ota-onamdan duo olib yo'lga chiqqandim. Hozir onam bilan birinchi ko'rishganimda aytgan gaplarini qaranglar. Seni bilasiz, cho'llarda qolib ketganingda men qancha azob chekmadim. Hech kimga ravo ko'rmayman. Shuncha kun mana qiynaldim. Hamma ko'rdi, ko'z oldida shu yurib keldim. Ba'zi joylarda to'g'ri iloji yo'q joylarda mashinaga chiqdim. Lekin do'stlar, shu yo'llarga keldim. Niyatimga yetdim. Ota-onam bilan mana dadam. Do'stlar, dadam shu oilamiz dehqonchilik bilan shug'ullanamiz. Do'stlar, boylik muhim emas. Allohim chaqirsa hisob. 1000 pulingiz bo'lsa ham mana do'stlar shuncha inson nasib qilganiga buyuryapti do'stlar. Pulsiz mana ilojini qildim. Pulsiz shu yo'llarga yetib keldik. Ota-onam. Lekin do'stlar, qaranglar mana shuncha kun yo'lda yurdim. Nimalar bo'ldi ishlaringiz? Mana sizlar sog'indim. Nodirbekka kelganiga xursandman. Bizni ham xarj qilganiga murozo bo'lsin. Lekin hech kimga kelinglar piyoda demayman. Azob, qiyinchiliklar boshimizdan o'tgan o'zimiz bilamiz. Xullas do'stlar, shu videoni ko'rib turgan hamma insonga ota-onasi bilan kelish nasib qilsin do'stlar. Inshaalloh ertaga Ka'batullohga borib, hamma nomidan duolar qilamiz. Chunki Allohim aytgan, "Meni uyimda turib duo qil, hamma narsa beraman" degan. Do'stlar, bu dunyoda boy bo'lasizmi, kambag'al bo'lasizmi, Alloh xohlagani bo'ladi. Hammaga nasib qilsin shunday joylarga kelish. Mana hozir biz Nabaviy masjiddamiz. Do'stlar, kuzatinglar, endi zo'r videolar qo'yib turamiz. Endi bu yog'i hozir ziyorat qilib aylanib yuramiz. Ketdik.